Nima sababdan biz doim galofga prigatga kuydimi, orqasi tutadimi, mashinani o'chiringlar, yurish holati yo'q deymiz. Ko'pchilik yetib olaman joyimga masofaga degan niyatda mashinani qiynab, charillatib minib ketadi. Shundan keyin nima bo'lishini sizlarga ko'rsataman. Birinchi bo'lib bu galofga prigatkasi kuygan. Xuddi shu joyi kuygan. Birinchi silindrda kuyib, suv o'tkazgan. Hamda suv o'tkazganining hisobiga silindrda suv ko'payib ketgan. Suv ko'payib ketgandan keyin suv qog'ozi chiqib ketishi kerak bo'ladi. O'zi chiqib keta olmasdan xuddi shunaqa ish bo'ladi. Tushunmaganlar uchun porsni ko'rib turibsizlar. Gilzadan, ya'ni mana bu joydan, bloydan pastda turibdi. Mana bu bloy bilan gilza bilan teppa-teng turib ko'rib turibsizlar. Bu ya'ni ikkita teng chiqadi, ikkita teng tushadi. O'shaqa prinsipda ishlaydi. Xuddi shu narsa pastga tushib qolgan. Mana bu narsa tevaga ko'tarilib qolgan. Bu tushib qolgandan keyin taqillagan ovoz chiqadi. Ya'ni porsni sinib ketganga o'xshab ovoz chiqaradi. Undan tashqari bu aynalganda, porsni pastga tushganda shatun egilgan hisobiga porsni varga tegyapti, taqillagan ovoz chiqyapti. Akamiz motorga deb olib kelgan edi, hozir ko'rgan edik. Prikatkasi kuygan, shuni hisobidan suv dimlangan, suv chiqib ketolmasdan oxiri shatunni egib qo'ygan. O'shaning uchun tavsiya qilamizki, galofga prigatka kuydimi, uzoq masofaga yurmanglarda o'chirib tortib ketsalar, sizlarga anchagina yengil tushadi. Agarda akamiz shunaqa yurib qo'ymagan holatda, mana shu holatda prigatkani o'zi bilan bitardi. Hozir ko'ramiz. Endi polnisti boshqatdan qilib beramiz. Ya'ni shatun qo'yiladi yoki galofga silinadi. Shunga o'xshagan bema'ni ishlar akamiz kutib turibdi. O'shaning uchun iltimos qilaman, galofga prigatka kuydimi, bo'ldi, stop qilinglarda. Bemalol o'chirib, mashinani ustaxonagacha tortib olib borganlaring ma'qul.